O'zbekiston esa xorijda faoliyat yuritayotgan fuqarolarni ham soliqqa tortmoqchi. Chet elda qo'ygan daromadlarini ham soliqqa tortish tizimini, ya'ni o'sha ikki tomonlama soliqqa tortish, agar u davlatda soliqqa tortilgan bo'lsa, agar O'zbekiston rezidenti bo'lsa, u O'zbekistonda to'lash kerak. Agar O'zbekiston nerezidenti bo'lsa, u yoqda to'lagan bo'lsa, biz uni inobatga olamiz. Ya'ni amaldagi qonunchilik bo'yicha jismoniy shaxslarni ham to'liq soliqqa tortish tizimini takomillashtirib joyiga qo'yamiz. Rahmat. Mana endi keldi, mana shu video ostini izohlarga to'ldirib, ushbu videoni boshqa do'stlaringizga ham ilinish fursati. Mana bu 6000 patentga, 5000 kvartiraga, 5000 yebicharingga, mana bu 2000 so'm paynet bo'ling, yo'l pulingga. Endi qara nechta pul qolyapti. Mana bu 5000 soliqqa. Migrantlar solig'i bu 5000. Eshitdinglar. Endi bu qara nechta pul qolyapti. Mana shu pulni ham sen ol, senga Alisher Qodirovga shu hamma pul. Sizlarda insof bormi? Insof bormi? Ya nima qilsin migrantlar? Seni solig'ingni to'lasin, patentini to'lasin, yo oilasiga 1-2 so'm pul yuborsin. Nima qilsin? Ya otasini boqsin, onasini boqsinmi? Ya to'yini qilsinmi, yo uylansinmi? Nima qilsin? Ya mashina Prostatit, ikkilamchi bepushtlik, tez peshob, tahorat buzilishidan aziyat chekmoqdamisiz? Jinsiy zaiflik yoki yallig'lanish sizni qiynayaptimi? Endi bu muammolarni birinchi haftaning o'zidayoq bartaraf etish mumkin. Vulkan erkaklar uchun jinsiy faoliyatni tiklashga, yallig'lanishni yo'qotishga va sog'ligingizni yaxshilashga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Mahsulotni yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul. O'zbekistonda endi boylar boy bo'lgani uchun alohida soliq to'laydi. Buni uncha-buncha odam emas, NAQ soliq qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Mubin Mirzayev tugayotgan haftada Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan matbuot anjumanida aytib chiqdi. Uning qayd etishicha, qariyb 38 million aholiga ega O'zbekistonning 18 million fuqarosi daromadga ega va soliq to'lashi kerak. Shularni segmentatsiya qilgan holda eng yuqori daromadga ega bo'lgan jismoniy shaxslarni soliqlarni to'lash, undirish bo'yicha alohida chora-tadbirlar qilamiz va men o'ylaymanki, ularni to'liq bazasini yaratilib, bironta bir jismoniy shaxs o'zlarining daromadlarini kamaytirib yoki o'zgartirib yoki soliqdan qochish imkoniyati bo'lmaydigan tizimni yaratyapmiz. Buning uchun bizga deyarli 1 yil muddat kerak. Rejalashtirilgan tizim nafaqat O'zbekistonda, balki xorijdan olinadigan daromadlarni ham soliqqa tortishni nazarda tutadi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston aholisining qariyb 4 millioni xorijiy mamlakatlarda mehnat qilmoqda. Xalqaro ekspertlarning tahlillariga ko'ra, haqiqiy raqamlar bundan ancha ko'p bo'lishi mumkin. O'zbekiston esa xorijda faoliyat yuritayotgan fuqarolarni ham soliqqa tortmoqchi. Chet elda qo'ygan daromadlarini ham soliqqa tortish tizimini, ya'ni o'sha ikki tomonlama soliqqa tortish, agar u davlatda soliqqa tortilgan bo'lsa, agar O'zbekiston rezidenti bo'lsa, u O'zbekistonda to'lash kerak. Agar O'zbekiston nerezidenti bo'lsa, u yoqda to'lagan bo'lsa, biz uni inobatga olamiz. Ya'ni amaldagi qonunchilik bo'yicha jismoniy shaxslarni ham to'liq soliqqa tortish tizimini takomillashtirib joyiga qo'yamiz. Rahmat. Mana endi keldi, mana shu video ostini izohlarga to'ldirib, ushbu videoni boshqa do'stlaringizga ham ilinish fursati. Esingizdami, 2021-yil o'tkazilgan prezident saylovi oldidan Milliy tiklanish demokratik partiyasidan nomzod Alisher Qodirov xorijda ishlayotgan o'zbekistonliklarni soliqqa tortishni taklif qilgandi. O'shanda hamma uni qoralab, hatto ustidan kulgandi va saylovdagi muvaffaqiyatsizligiga aynan o'sha gaplari sabab bo'lgandi. Lekin hozir davr boshqacha. Mamlakatni taraqqiyoti uchun soliqlarning o'rni juda ham muhim. Nima uchun bizda bugun migrantlar xorijda ishlab topgan daromadga soliq to'lamaslik kerak? O'zbekistonning taraqqiyoti uchun keyin soliq to'laydi. Bizda faqatgina hozir migrantlarni o'sha ishlayotgan joyidan oilasiga jo'natgan pulini ushlab biz hisob-kitob qilyapmizki, shuncha pul aylanadi. To'g'ri, bu ham yaxshi albatta. Pul sifatida kerak. Buni ham tan olishimiz kerak. Lekin u sizni oilangizga jo'natilgan. Undan soliq to'lanayotgani yo'q. Uni mamlakatda taraqqiyot uchun ishlatilmayapti. O'shaning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Kelinglar, endi yana ham vatanparvarroq bo'laylik. Migrantlar ham o'zining soliqini mamlakat tarafdoriga to'lasin. Alisher Qodirovning katta rezonansga sabab bo'lgan gaplari kerak bo'lsa
o'sha vaqtdagi saylov siyosiy muhitiga yaxshigina ta'sir o'tkazib, amaldagi prezident va nomzod Shavkat Mirziyoyevning ham bu mavzuda so'z ochishiga va bu tarzdagi soliq amaliyoti joriy qilinmasligi, aksincha xorijdagi fuqarolarning vatanga qaytishi, soliqlar kamaytirilishi haqida va'da berishiga sabab bo'lgandi. Shu chetda yurgan vatandoshlarimizdan daromad soliqqa tortish degan masalalar ham ko'p chiqayapti. Bu mutlaqo noto'g'ri gaplar. Bular bizni mana shu hozirgi sharoitimizda juda katta sadoqat bilan vatanga, farzandlariga xizmat qilyapti. Men ularni fidokorona farzandlarim va fuqarolarim deb o'ylayman. Iloji boricha jonajon vatanimizda sharoit yaratib, tadbirkorlikni rivojlantirib, hamma sohada ijobiy o'zgarishlar qilib, bularni albatta vatanga qaytarish uchun qarorlar qabul qilamiz. Men Xudo xolasa necha yil rahbar bo'lib ishlasam, hech qachon O'zbekistonda sizlarga faqat imkoniyat yaratamiz. Iloji boricha soliqni kamaytirishga harakat qilamiz.